Şu siyonga qolay bu desin. Rakı, ben de. Yo, okey, hamle kop koyu ver.
Vas-y, on monte. Dans le manque. Donc, tu veux dire que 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 tu veux dire Adas, lid van je. Jan ging. Lid te weer, katten zijn daar. Kijk, Jan wordt weer trillen. Ja, ik heb weer voor hem, als het nog. Goeie in al de. Nou, wat zijn er? Ja, we zijn zo'n slas. Ja. Gerek emas ya. Hurmatli tomoshabinlar, mana marhamat. Ko'rishlar mumkin, Semka jarayoni oson emas. Hamma o'ylaydi, Semkani bir marta ko'rsak bo'ldi deb. Kinolarda kino ko'rish oson, uni jarayoni juda qiyin. O'tar! Motor, shuramiz. Bu qaror. Bu qaror. Bu qaror. Bu qaror. Bu qaror. Bu Shukr aka, qayerdan bilasiz deganimni? Shukr aka, hammasini tushuntirib beraman. Menda hech qanaqa ayb yo'q.
bilan shokar ekan. Qas kirdik. Bora. Qo'yardi. Zalot sizdan, zalot. Pastor. Agar bu shoyni bo'lmasa, hozir turganda bir yashil tugat qo'yib o'tishim mumkin. Kirisiz, kirib. Sizga hech narsa qilmadimi? Bo'lat, bo'lat, bo'lat. Hozir.